Assalomu alaykum, Ahmadboy uz kanalining ashaddiy obunachilari. Bugungi kunimizda mana shu qo'chqor qo'zlarni zo'rlaridan chiqaring Ahmadjon degan obunachilarimizga mana qo'chqorlar Qirg'izistondan zo'r qo'zlar kelibdi. Hurmatli obunachilar, mana videoni boshlanishidan bittadan obuna bo'lib, obuna bo'lishlaring eslaringdan chiqmasin, hurmatli obunachilar. Obuna bo'lishlaring tekin akalar, bittadan qo'llab trendga chiqarib beringlar shu meni akalar. Mana bugungi kunimizda mana shu Qodirjon akamizni xonadonlarga qo'y kelibdi. Mana shu yeb ichishlar hamma yo'g'i variantda mana baqib yuraverasizlar mana. Assalomu alaykum Qodirjon. Assalomu alaykum Ahmadboy. Tuzumsiz? Assalomu alaykum obunachilar, tuzumsizlar. Ahmadboy bugungi ozgina ozgina 20 Oz dona. 20 ta toza aralashib kelibsiz a? Ha. Bu qachon kelgan? Ha, Qirg'iziston bekiki deydi-yu. Bu oldinroq kelgan. Oldinroq Bola, kelgan, ha. Alloh ajratdi. Ina bola edi. Bu qarangda, bolalar o'ta sifatlilardan ketdi mana. Kichkina narsa emas bular. Kichkina emas ekan. Yosh oyliklar necha oylik? 5 oylikka o'tib boryapti. 5 oylikqa o'tib boryapti, ha. Qaranglar, qo'zini yana yeb ichib turgan variantdan ajriq yeb mana. Qaranglar mana. Ajriqqa semirib qolgan. Va ajriqqa semirib qolgan variantdan, ha, mana qaranglar. Zo'rlardan mana. O quloqlarni ham qaranglar, garbozlar, quloqlar, hamma yo'q, shalpan quloqlar Qirg'izistonda zo'r qo'zlardan olib kelibdi aka. Bularni hop yosh oyligini aytdik aka. Bu yeb-ichishlarni hamma yo'g'ini ko'rib olsizlar, ha? Bir haftaga. Bir haftaga garantiya aka. Bir haftaga garantiya ekan. Mana qaranglar, qo'zlar zo'rdan da mana kashtan deganga kashtandan bitta bor ekan, ha, ana kashtan Bitta qorasi ham bor. Bitta aligisi ham bor ekan. Qorasidan so'raganlar mana qaranglar. Yeb ichishi hamma yo'g'i zo'r variantdan da mana qo'zlar mana bari o'tganmi mana sekin bitta bitta o'tyapti mana qaranglar. Hamma yo'g'i zo'r variantdan. Buni yeb ichishiga 10 kun dedingiz aka. Hop 10 kun sinab olishaveradi. Hop. Videoni cho'zib o'tirmaymiz aka. Buni narxi nechi puldan? Narxi Ha. bizga olishsa Toshkentgacha dostavka qilib Da, beraman. Toshkentgacha dostavkasi 3 bor. million 200 mingdan berishadi, yetib boradi. 3 million 200 ming. Hey, meni obunachilarimga unday qimmat aytmang aka. Portlating. Million buni zotsa haligi bir Yo'q, qo'lingizni bering aka. Hop. 27 dan berishadi. 27 dan, lekin bu hammasi qo'chqor. Yo'q, 27 dan hammasi qo'chqor bo'lsa. Qo'chqor buni. Bu qaranglar, hamma 27 dan berishmayapti, hurmatli obunachilar. Mana 27 dan bering. Men obunachilarimga desam, mana qaranglar, qo'chqorlar, ammo qo'zilar zo'rta, sifatlik. Ana shu hoji bolam pulni saqlab turibdi-yu, shu hoji bolamga ketaverar ekan. 20 ta soni. Soni 20 ta. Mana 27 dan bermayapti, ammo hammasi chiroyli, chiroyli, hammasi sifatli qo'zilar mana qaranglar. Hamma dumbasi ham yorma dumbasi. Yorma dumbadan ekan mana. Dumbasi yo'q, tov olishmaydi dumbasini. Nima uni hammasi menga ham yaxshi turibdi aka. Bir bo'lsa o'zim ham olaman. Yo'q. Ha, undan yaxshi arzonlatib bering meni obunachilarimga 3 aka. million 100 mingdan berishadi Ha? bo'ldi. 3 million 100 mingdan. 3 million 100 mingdan bo'lmaydi aka. Xayrini ham Bo'pti, beraman. 28 dan tavakkal. Yo'q, 2 million 800 dan beradi. Yo'q, bor aka. Kichkinasini ham ajratib beradi. Ey, Ammo Qodirjon. bir yerga olaman deganga eshitib turaman. Ha. Bitta gapiraymi? Ha. 3 million so'mdan ketdi. Bir Yo'q. joyga Toshkentgacha dostavka qilib beraman. bo'ldi. Mana hozir bir joyga olishadi obunachilarimiz endi. 29 milliondan Yo'q. nima aytyapman? Yo'q, gapni eshitib turing. 3 milliondan haligi qimmat narsa aytmang. Yo'q. 29 dan berishadi endi. 29 dan berishadi, dostavkani ichida qilib berib, qolgan viloyatlarga kelishadigan holatda qilib beraverasiz. Nomerini qoldirib ishlar qo'yaman. bitadi. Ishlar bitadi, ha? Menga realni olaman degan Bo'pti, 29 dan berasizmi, bermaysiz? Yo'q, Bermaysan. Ey, 29 50 mingdan o'tib beraman. Yo'q, 29 dan bor baraka. Bor baraka. Bor. Ammo bir yerga. Bir yerga. Mana qaranglar. Qo'l realni olaman degan. Realni Chiqarib ber desa bo'ldi. Bo'ldi. Chiqarib ber. Qaranglar, quloqlari ham shalpan quloqdan mana toza sorilar mana. Qaranglar. Yeb ichib turgan yeridan ta haligi undaqa ullariga berib qo'ysa baqib yuraveradi-da, ha, Qodirjon buni. Bo'lsa Mana. qaytib olaveraman deb. 10 kun garantiya ammo. Garantiya qo'yadi. Mana qaranglar, hurmatli obunachilar. Ko'rdi, Qo'zlarni hammasi zo'r variantidan ta mana qaranglar, hammasi. Buni aka tagi serobmi? Tagi serob. Tagi serob ha, ani. Ha. Javob ha. Har qanaqasiga to'p beraman. Hop, qandaqa qo'y so'rasam haligi Ha. bir hozir oriq qo'yan baxshatda so'liq. Ha. Unaqasi yo'q, faqat qo'zi qo'chqor. Qo'zi qo'chqor, ha? Ha. Ina bola. Ina bola serob, ha. Ha, mana. Bugungi kunimizda hurmatli obunachilar qisqacha video bo'ldi. Sizlarga yoqqan bo'lsa bittadan kommentariy yozib, bittadan like bosib, obuna bo'lishlaringiz esdan chiqmasin hurmatli obunachilar mana. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Ahmadjon uz kanaliga obuna bo'lib qo'yinglar. Mana bunaqa videolarni ko'chada ham, qayda uchrab qolsa ham olaveramiz hurmatli obunachilar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.